İsənmisiz iptaşlar sizge kilip gitkeşten niye diye bizi rahatlandırıp yol edip gitmezke şəplep diye şəp bulur ol etken sözül anıq benim köbeklektir belkim tire yok da yok. Gayle turundağı zakonның kirekligi turunda leksiyemni başlayayım. Kim ol ir o'zi yaratgan xotin bilan yozilishib turishi joniyasi uylanganga qadar ol yigit deb atala ir bo'lish uchun uylanu kerak, oila bo'lish kerak. Alug'ina jetmay, shol oilani oshata orliq ratingda bo'lsin. Bunisi bir. Ikkinchidan, xotiningni kishi irlarına qaramaslik etib, xushorlik ratingda bo'lsin. Shunga ko'ra agarda bir yigit men uylanam deb zag'izga bir qiz yertib kelsa, ona shu savollarni berishga kerak. Xotiningni oshata olasingmi? Xotiningning ko'nglini ko'ra olasingmi? Agarda endi uylanirga deb kelgan yigit men xotin ishlaganini osharga jinam desa, uni zag'izdan yumshoq yerine tebib qo'yib chiqarga kerak. Endi xotiningning ko'nglini ko'ra olasingmi degan so'rovga, narsasini ol ko'ngil ko'ru deb so'rasa, borinim qaytib atingdan uylanib kel deb qaytarib jiberga kerak. G'avg'asiz tinchgina gil ubishib yaratishib yashagan oilalar yo'qdir, hamdaki ul bo'lada olmay. Agarda er bilan xotin shipirtqina yashaylar ekan, demak bu oila biguk normal tugil. Xotin qiz umuman g'avg'asiz yashay olmay, qitaqlamagan tovuq ko'kay solmagan kibik. Shakalashib oruda kerak. Shakalashib olasingda o'tchiga ikingda qizib ketasin, qizigan xudqa xotin laktirib olasingda u senga kechular tare, men seni yaratmayman deb senga o'zining yaratuvini bildira. Sendanga mingri, sendan boshqa menga bir kimda kerakmi deb onun bitindən pap etib olasing. Shundan ikkinchi kunni xotining butun dunyoga menim irdan da shab ir dunyo iskaylarında yo'q deb söyley. İptaşlar, aniga shunday qisqa umr kaylarda talashib, so'g'ishib, ariplashib yashaymiz. Umr kaylar bulayda qisqa va shunga ko'ra kiyov bilan cho'shi, kelin bilan qaynona, ko'rishi bilan ko'rishi, er bilan xotin shikrlashib, bir-birini yaratib, motor so'zlargina aytishib yashasinlar iptashlar. Iptash bo'lmagan iptashlarni iptash etik iptashlar deb men shuning bilan leksiyamni tamomlayman. Rahmat tinglovingizga. Abzey to'xta.